بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. يخشى مثلا بغن قوتا ديان درسمز يعني بيتا حرف مزا بو منا ز حرف باعش لنا ده ز حرف نكور وصلة منا ر نوت يامس كم امنخة شنستيجة نقطة قوسي ز بولاركن قد دي ز حرف هيچ قنقة بر اوزبتلدن فرقي يو oddiy z deb o'qiymiz, tushunarli mana z deb o'qilar ekan. Xo'p, bu harfimizni o'ziga xos jihati xuddi r ga o'xshab o'zidan keyingi harfga qo'shilmas ekan. Hozir bitta misol ko'rib olamiz, shularga shuni o'qiymiz. Z a za, z i zi, z u zu. Agar sukunli holatga keladigan bo'lsa z ni o'zi. Qaytaramiz. Za, zi, zu, z. Za, zi, zu, z. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar, o'zidan oldingi harfga qo'shilyapti. Ya'ni o'zidan oldingi harf keladigan bo'lsa bunaqa qo'shilar ekan har qanday holatda. Endi ana ba'zan qo'shilmaydigan joylari bor. Agar masalan alif keladigan bo'lsa va hokazo, lekin umuman qo'shiladigan harflarga qo'shilaveradi. O'zidan keyingi harfga mana qo'shilmas ekan. Tushundinglar? Hech qachon masalan z harf bo'ladigan bo'lsa, bu yerga bunaqa qo'shilmaydi hech qachon. Mumkin emas bunaqa. Hop, misollarga o'tamiz. Men harakatlarni qo'yaman, birga o'qiyveramiz. Z a m zam, z u n zun, z i d a zi d, z w z w. Misol uchun zi ta zi ta bo'ldi. Hop, za ja za ja. Agarda mundoq qo'ysam nima bo'ladi? Za ji. Agarda mundoq qo'ysam za ju. Agar sukun qo'yib qo'ysam zajj. Qoyillar sizlarga. Ajib, ajib. Mashalloh. Keyingisiga o'tamiz. Zi ya. Zi ya. Xo'p. Keyingisi zi la. Buni men o'zimcha qo'yib ketyapman, o'rtoqlar. Xohlagan harakatimizni qo'yib o'qisak bo'laveradi. Keyingisi zu ru, zu ru, zu ru. Xo'p, keyingisi zi ba, zi ba. Xo'p, endi bu holatda mana o'zidan oldingi harflarga qo'shilyapti mana. Ma za, ma za. Bi za, bi za. La zi, la zi. Mana bu holatda nima uchun qo'shilmayapti deb o'ylaysizlar, qani? Hop, 1 2 3 to'ppa to'g'ri. Mana v o'zidan keyingi harfga qo'shilmasligi uchun z ni bunga qo'sha olmaymiz. Tushunarli? O'shaning uchun bu yerda hozir qo'shilmayapti. Va z, va z. Hop, ya z, yaz bo'lib qoldi. Xo'p, sizlar to'xtatib to'xtatib ko'raveringlar. Bugungi darsimiz sal qisqaroq, shu z ni o'zini tushunmasanglar bo'ldi. Bitta qushlarni berib ketyotdim, oldin safar ko'rganmiz. Bu matun, yamamatuni, bugun avizatun. Demak, g'ozzi. G'ozzi mana. G'ozzi arab tilida nima deykan? A a vi za tun degan avizatun. Tushundinglar? G'ozi avizatun. Og'zakida mana bu oxirgi tamar butani etmaydi, tushirib yuboradi. Hop, aviza deydi, aviza. Lekin biz yozilishda shunaqa yozamiz. Oldin safar aytdim, go'sht deganda t ni etmaymiz-ku. Go'sht deymiz. Yozilganda go'sht deb yozadi. Xuddi shunga o'xshab
tamar buti ko'p holatda arab tilida og'zaki nutqda o'qilmaydi, agar so'zga qo'shilmasa. Demak, g'ozi aviza. Aviza deyilar ekan. Hop, ketdik endi. Hop. Shu hozircha bo'ladi. Endi sizlar z-ni yozishni mashq qilinglar ozgina. Satr chizig'i bo'ladigan bo'lsa, mana misol uchun qizilda yoza qolik ko'rinish uchun. Misol uchun mana satr chizig'i deyildi mana. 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 Hop. Z-ni yozish uchun satr chizig'ida mana pastga tushar ekan mana. Z misol uchun. Oddiy tushyapmiz mana. Mana oddiy. Mana. Hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Mana. Za. Xo'p. So'z bilan yozadigan bo'lsak, mana M A Z ni shu joyidan qo'shib yuboramiz, mana shunda pastga shunda shu yerdan tushirib yuboramiz mana. Ma zu mana. Ma zu bo'lib qoldi. Mana doimgidek shu yerdan boshlaymiz mana. Ha, mana bundoq chiqyapti. Mana. Pastga bundoq tushib ketadi mana. Keyin shu yerdan mana z-ni bundoq olib tushar ekanmiz mana. Hop, bir nuqta qo'yib qo'yamiz. Tushunarli? Mana. Ni. Mingi nuqta qo'yib qo'ydim. Qizil uchlig'i yuraman deb. Mana. Maz yoki de ma za yoki de ma zu. Xo'p, mashq qilinglar. Bir ikkita yana so'zni yozib beraman. Shularni qarang, mashq qilib ko'rasizlar. Xo'p. Az yozinglar mana. Az. Xo'p. N z mana. Na zi ru. Naziru ni yozinglar. Yoki de xo'p. T z mana. T z nu tazanu. Hop, shularni yozinglar, mashq qilinglar. Hop, bugungi darsimizni xohlasa bo'ladi. Keyingi yana darsda yangi harflar bilan davom ettiramiz. Sog' bo'linglar, salomat.